Assalomu alaykum aziz dindoshlar. 13-darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda ya harfini o'qishni hamda yozishni o'rganamiz. Ya harfini yozish uchun ixtiyoriy 3 ta kataga olamiz hamda quyidagidek holatda yozib, tagiga 2 ta nuqta qo'yadigan bo'lsak, bu ya harfi bo'ladi. Ya harfi tagida 2 ta nuqtasi bilan ajralib turadi. E'tibor bersangiz, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida va alohida holatlarda ham 2 ta nuqtasi bor. Shu orqali biz buni ya harfi ekanligini ajratib olsak bo'ladi. Ya harfi so'z boshida yozilganida, undan keyingi harf bo'lgani uchun quyidagi cho'p orqali ulanadi. So'z o'rtasida yozilganda esa undan oldin va keyin harflar bo'lgani uchun quyidagi cho'plar bilan ulanadi. So'z oxirida kelganda ham undan oldin qanaqadir harf bo'lgani uchun quyidagi cho'p bilan ulanib, bunday pastga tushib quyidagi holatda yoziladi. Mana 2 ta nuqtasi bor buni. Alohida yozilganda ham xuddi shu holatda yoziladi. Faqatgina bunday cho'pi yo'q, bu yerga qarab ulanadigan. Shunday holatda yozib qo'yiladi. Y harfining asosiy sharti uni tagida 2 tagina nuqtasi bor ekan. Shundan biz uni osongina Y harfi ekanligini ajratib olsak bo'ladi. Endi men sizga har doimgi savolni beraman. Bu qaysi harf deganimda siz ya harfi deb javob berasiz. Biz qanday o'qiymiz buni desam, o'zbek tilidagi Y deb o'qiyveramiz. Y harfiga teng bo'ladi. Endi e'tibor berishingizni xohlardim. Y harfida ayrim paytda shu yozilganida tagida 2 ta nuqtasi bo'lmasligi mumkin. Siz ko'rgan bo'lishingiz mumkin, ayrim kitoblarda xuddi shu holatda yoziladi, lekin tagiga 2 ta nuqtasini qo'ymaydi. Lekin biz hozir 2 ta nuqtasi bor deb o'rganaveramiz. Uni keyinchalik yana chuqurroq o'tamiz. Demak, xulosa qilsak, Y harfini tagida 2 ta nuqtasi bo'lar ekan, asosiy ajratib oladigan qoidamiz shu ekan. Endi noodatiy holati ham bor. Qur'oni Karimda keladigan noodatiy holati yana shu S ga o'xshab yoziladi-da, tagiga 2 ta nuqta qo'yib qo'ysak, mana Y harfi bo'ladi, mana shu. Y ga teng bo'lib qoladi. Biz kecha o'tgan edik, yana shu S da tepasiga 2 ta nuqta qo'ysak, nima bo'lib qolardi? T harfiga o'xshab qolardi. Endi kelingda shuni bir kecha o'tgan harflarimiz bilan yozilishini bir taqqoslab ko'ramiz. Kecha o'tgan harflarimiz bilan bir farqlab ko'radigan bo'lsak, qarang. 3 ta kataga olib, quyidagida yozadigan bo'lsam, qarangda, so'z boshida yozish uchalasi ham bir xil, so'z o'rtasida ham bir xil, qarang. Lekin qarang, tepasiga 2 ta nuqta qo'ysam, T bo'lar ekan. Tepasiga bitta nuqta qo'ysam, N bo'lar ekan. Tagiga 2 ta nuqta qo'ysam, Y bo'lar ekan. Qarang, lekin yozilishi bir xil. Nuqtasini ajratib olaveramiz endi. Tepasiga 2 ta nuqta bo'lsa T, bitta bo'lsa N, 2 ta bo'lsa Y. Biz kecha bundan oldingi kun T va N larda o'tgan edik. Bugun Y harfini o'tyapmiz, mana taqqoslayapmiz, qarang. So'z o'rtasida ham uchalasi ham bir xil yoziladi, 3 ta harf ham mana. Qarang. Uchalasi ham bir xil yoziladi. 2 ta nuqta bo'lsa tepasida T, bitta nuqta bo'lsa N, pastda 2 ta nuqta bo'lsa Y harflari bo'ladi. Bu yo'qlari unchalik o'xshamaydi, lekin mana shu so'z boshi bilan o'rtasi mana qarang, bir xil holatda. Shunga e'tiborli bo'lishingizni xohlardim hamda tepasida bo'lsa T ekanligini, tepasida bitta nuqta bo'lsa N ligini, tagida 2 ta nuqta bo'lsa Y ekanligini eslab qolishingiz kerak. Noodatiy holatlari ham bir xil yoziladi bularni, qarang mana. Noodatiy holatlarida tepasida yana 2 ta nuqta bo'lsa T, bitta nuqta bo'lsa N, 2 ta nuqta bo'lsa Y. O'zi juda oson bu. Faqatgina nuqtalarni eslab qolsangiz bo'ldi. 2 ta nuqta bo'lsa tepada T, bitta bo'lsa N, 2 ta pastda bo'lsa Y. Mana noodatiy holatlari ham xuddi shu ahvol. Kitobdagi so'zlarni bir boshdan o'qib ko'ramiz. Biz buni o'tgan edik. Bu A harfi edi. 7-dars o'tganmiz. Mana bugun o'tdik buni Y. Bu to'xtash edi. Shunda A, Y, ay. Endi bunisi mana. Bu A, hozir o'tdik noodatiy holati mana. Tagida 2 ta nuqtasi bor Y. Shunda A, Y, mana to'xtaymiz, ay. Bu M edi mana. Buni ham o'tdik, sizda bo'lsa, bu M. Shunda ay, mu. Bu noodatiy holat. Hozir ko'rsatib berdim. Shuni yaxshi eslab qolishingiz kerak mana. S ga o'xshaydi, tagida 2 nuqtasi bo'ladi. Bu Y bu ham. Shunda A, Y, ay. Bu M edi. Buni o'tdik. Ay, mu. Endi bunisi Z, A, Y, zay, T, U. Zay, tu. Endi bunisini o'qib ko'ramiz. M, A, Y. Qarang mana. 2 ta nuqtasi bo'lsa Y bo'lyapti. Tepada 2 ta nuqta bo'lsa T. Pastda Y ekan, tepada T ekan. M, A, Y. May, T, U. May, tu. Bunga yulduzcha qo'yib qo'yganimizni hozircha e'tibor bermay turasiz. Buni bitta yoki 2 ta darsdan keyin hammasini bitta qilib o'tib beraman. Endi bunisiga o'tamiz. R, O, M. Rom, Y, U. R, O, M, Y, U. Rom, yu. Qarang mana o'zi. Y'ni yozilishi o'zi shunaqa holatda bo'ladi. Bittada ajralib turadi o'zi mana. 2 ta nuqtasi borligini bilib olasiz.
Endi bu yoqda o'qib ko'ramiz. M-A-R. Mar. Mana bu qarang, noodatiy holatda yozilyapti. Buni yaxshi eslab qoling, bu Qur'onda juda ham ko'p keladi. Aynan mana shu holatda birga juda ko'p keladi. Mar, shunday bu holatda yozilishi ikkita nuqtasi bor. Ye, mana noodatiy holati. Mar, ye, a, m mana. To'xtash. Shunda Maryam. Endi bunisi m, a, ye. May, mana yumaloq bu tepasi bo'lishiga sasijib ketibdi. M, a, ye. May, z, a, r. May, zar. Endilikda birinchi qatorda boshdan o'qib ko'ramiz. Ay, aymu, zaytu, maytu, romyu, Maryam, mayzar. Endi pastini o'qib ko'ramiz. Pastdagi so'zlarni endi boshdan o'qiymiz, qarang. M, a, mana qarang, ikkita nuqtasi bor. Ye. May, bu m edi, o'rtada kelishi. May, m, ani. May, man. Endi bizni o'qiymiz. A, bu m, r, o, yana ye, mana qarang, ikkita nuqtasi bor. Shunda yana n, i. Shunda amroyini. Endi bunisi z, mana nuqtasi bor uchun z, a, mana ikkita nuqtasi bor pastda, ye. Bu yumaloq ustida kelyapti buni. Shunda z, a, ye, zay. Qarang, tepada ikkita nuqta bu t. Shunda zay, t, a. Qarang, yana ikkita nuqtasi bor, ye bu ham. Shunda zaytayni. Mana ye shu holatda ham keladi mana. Oxirdan bitta oldingi harf bo'lib kelganida ye bunday nega ulanish kerak-ku. Shuning uchun nega ulanishi unda teparoq chiqib, bunday nega ulanib oladi. Mana shu holatda ye harfini beradi mana. Ikkita nuqtasi bormi? Ye. Ikkilanib o'tirmasdan ye deb o'qiyverasiz. Shunda mana qarang, boshdan o'qiymiz. Z, a, ikkita nuqta bor, ye, zay, tepada ikkita nuqta t. Kim bu? Z, a, ye, zay, t, a, yana ikkita nuqta, ye, zay, tay, n, i, zaytayni. Mana shu holatda o'qiyverasiz. Yana bitta so'z qoldi, qarang. M, a, pastda ikkita nuqta, demak bu ye. Shunda may, ikkita nuqta tepada t, may, tay, ni. Endi shuni birgalikda o'qib ko'ramiz, qarang. May, man, amroyni, zaytayni. Endi bunisi may, tayni. Endilikda keling, boshdan boshlab o'qib ko'ramiz. Ay, aymu, zaytu, maytu, romyu, Maryam, mayzar, mayman, amroyni, zaytayni, maytayni. Shu holatda o'qiysiz. Xo'p, buni o'qib mashq qilasiz hamda o'qiganingizda zapis qilib bizga jo'natsangiz, o'qigangizni tekshirib beramiz. Endilikda keling, birgalikda daftarga shularni men sizga bir nechtasini yozib ko'rsatib beraman, har doimgidek. Keyin qolganlarini o'z yozasiz. Kitobdagilarni bir nechtasini yozdim, hozir shularni birga analiz qilamiz. A harfini yozish uchun birinchi, ikkinchi kataklardan foydalanamiz. Y harfini bugun o'tganimiz esa 2, 3-kataklarda. Shunda ay. Endi bunisi Z harfi 2, 3da, Y harfi ikkinchi katakda, T ham ikkinchi katak. Shunda zaytu. Bu holatda esa uchalasi ham ikkinchi katakda yoziladi. Maytu. Endi bunisi R harfi 2, 3da, M 2da, Y 2, 3da. Shunda romyu, mayzar. Bunda esa M, Y ikkinchi katakda, Z bilan R harflari esa 2, 3-katakda. Shunda mayzar. M harfi bilan Y harfi ikkinchi katakda, yana M harfi 2da, N harfi 3da. Shunda mayman. Men sizga bir nechtasini yozib ko'rsatib berdim hozir. Siz esa birinchi tepadagi qatorda yozasiz oxirigacha. Keyin pastdagi qatorda ham oxirigacha yozib chiqasiz. Hamda yozganingizda har doimgidek bizga jo'natsangiz, biz tekshirib beramiz. Hamda o'qiganingizni ham qo'shib jo'nating. Masalan, bir boshdan boshlab o'qiysiz, hamda ularni ham jo'natsangiz, biz xato va kamchiliklaringizni aytamiz. Keyingi darsimiz yana ertaga soat 20:00 da bo'ladi.